Oy xotin, ayt nega holing parishon, sog'inchdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki Moskvada birgina sening mardakchang yurganday tuyulyaptimi? Siqilma, mehmonmiz Rossiyada biz ham, gar migrant bo'lmasa xor bo'lar rus ham. Tishni tishga qo'yib chidaymizda endi, agar rusga kelmasak bo'lmas non tuz ham. O'zbekdan ham, tojikdan ham, qozoqdan ham, qirg'izdan ham, tatardan ham, azardan ham bordur musofirlar. Bolam deb, chaqam deb, uyim deb, joyim deb, orzu deb, havas deb yuribdi musofirlar.